Joriy yilning 23-avgustidan 5-sentyabrga qadar jahonning 30 davlati qurolli kuchlari 5 mamlakat hududida o'tkaziladigan Army 2020 xalqaro armiya o'yinlarida ishtirok etadi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining 16 ta jamoasi musobaqalarida vatanimiz sharafini himoya qiladi. Hozirgi kunlarda yurtimiz vakillari qizg'in tayyorgarlik olib boryaptilar. Dünya armiyalarının cengavar tayyorgarligi namoyon bo'luvchi tomoshabinlarga unutilmas onlarni taqdim qiluvchi chinakam matonat va mahorat sinovi bo'lgan Army 2020 xalqaro armiya o'yinlari boshlanishiga sanoqli kunlar qoldi. Harbiylarimiz bu yil o'tgan yilgi yutuqlardan ko'ra kattaroq natijalarni qayd etishni niyat qilgan. Shu kungacha ko'plab jamoalarimiz bahslarda qatnashish uchun Rossiya Federatsiyasi va Belarus Respublikasidagi tanlovlar o'tkaziladigan joylarga yetib bordi va tayyorgarlik mashg'ulotlarini boshlab yubordi. Mamlakatimiz tankchilari joriy yil ilk bor tank biatloni musobaqasida 1-divizionda qatnashadi. Rossiya Federatsiyasiga yetib borgan jamoamiz ilk kutib olindi. O'zbekiston vakillari o'zlariga biriktirilgan tank va jangovar texnikalarni qabul qilib olishdi. Hozirda dastlabki tayyorgarlik mashg'ulotlari olib borilmoqda. Tank biatlon terma jamoasi Rossiya Federatsiyasining Chelyabinsk viloyatida joylashgan poligonga navbatdagi mashg'ulotlarni o'tkazish uchun yetib keldi. Bu yerda ekipaj shaxsiy tarkin shug'ullanishi uchun modernizatsiya qilingan tank 72 B3 rusumidagi tanklar topshirildi. Hozirgi kunda tank ekipaj shaxsiy tarkibi bu tanklardan barcha to'siqlardan bexato o'tish, tank qurollaridan har xil usullar bilan otish sir-sinoatlarini o'rganib astoydil tayyorgarlik ko'rishmoqda. Davlatimiz rahbariyati tomonidan berilgan barcha sharoitlarni tank ekipajlar shaxsiy tarkibi oqlagan holda tank biatloni yo'nalishi bo'yicha musobaqada munosib qatnashib, faxrli o'rinlarni olishiga ishonamiz. Ta'kidlash joizki, Army 2020 doirasidagi 30 ta tanlov 5 ta davlat hududida o'tkaziladi. Mamlakatimiz bu yil xalqaro armiya o'yinlarining 2 ta yo'nalishiga mezbonlik qilyapti. Jizzax viloyatidagi Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrug Forish tog'dali poligonida harbiy tibbiy estafeta tanlovi start olsa, Sharqiy harbiy okrugga qarashli Qo'qon shahridagi harbiy qismda birinchi marta yo'l patruli musobaqasi tashkil etiladi. Mahorat, tajriba, iroda va jangovar tayyorgarlik sinaladigan musobaqalarda jamoalarimizga muvaffaqiyat tilaymiz.